Қадимай күзге агротехника тәдбірләрі башланады. Сұрхандария өлкәсінің Құмқорған тұманыда келгісі ел хасылы үшін күзге шұдғарлаш ішлеріні тәшкіл етішке бағышланып, көргезмәлі семинар тәшкіл етілді. Малыматларға көрі, біргені Құмқорған тұманыда келгісі ел хасылы үшін 7952 гектар майданда пақта етіштіріш мөлжәлінмоқты. Айныпайтта күзге шұдғарны хам тез сұфатлы якулаш бойынша тізімлі тәдбірлер белгілеп алынған. Surxondaryoda joriy yil mo'l paxta hosil yetishtirish uchun belgilangan vazifalar ko'ngildagidek ado etilmagani, agrotexnik tadbirlar o'z vaqtida bajarilmaganligi oqibatida ko'zlangan maqsadga erishish biroz qiyin kechdi. Shu bois kelgusi yilda qishloq xo'jaligi sohasida samaradorlikka erishish uchun bugundanoq taraddud boshlandi. Viloyatda 2021 yil hosil uchun 72320 gektar maydon shudgorlanadi. Bu yumushlarni qisqa kunlarda yakunlash maqsadida 171 ta atriyat tashkil etilgan. Shuningdek, 200 dan ortiq yuqori unumli haydovchi traktorlari jalb qilingan. Hamma operatorlarga, hamma mexanizatorlarga 1 million so'mdan naqd pul, bir qopdan un, o'simlik yog'i, kartoshka, piyoz va boshqa sabzavotlarni uyiga xonadonlariga olib borib berilgan. Sifatli ishni amalga oshirish uchun nazorat qilish uchun ham nazorat guruhi ham tashkil etilgan. Qumqo'rg'on tumanidagi Ergash bobo Juma o'g'li fermer xo'jaligi dalasi o'tkazilgan ko'rgazmali seminarda agrotexnik tadbirni amalga oshirishda qo'llanilayotgan yangicha usullar va xorijiy davlatdan keltirilgan yer tekislash texnikasining afzalliklari namoyish etildi. Mutaxassislar tomonidan sug'orma dehqonchilikda yerlarni bunday texnikalar yordamida tekislash natijasida suvni kam sarflab yuqori hosil va qo'shimcha daromad olish mumkinligi ta'kidlandi. Tumanda birinchi marta yer tekislashlarida qatnashyapti. Viloyat bo'yicha mana shu ko'rib turgan texnikangizdan 100 ta keltirilyapti, tumanimizga 12 ta keltirilyapti. Buning afzalliklari juda keng. Faqat traktor tortadi, avtomatik ravishda yerni tekislaydi. Afzalligi suv ko'llanmaydi, ko'chatlar to'liq bo'ladi va suv tanqisligini oldini oladi. Ayni vaqtda tumanda 18 ta atriyat tashkil etilib, ularga 33 ta haydovchi traktorlari biriktirilgan. Mexanizatorlarga o'z vaqtida yoqilg'i yetkazib berish uchun 6 ta yoqilg'i quyish shaqobchasi ham faoliyat yuritmoqda. Atriyatlar 2 seminarda tashkil etilgan bo'lib, yer haydash uchun 66 nafar mexanizator jalb etilgan. Ularning unumli mehnat qilib, munosib dam olishlari uchun ko'chma uylar tashkil etilgan. Mexanizatorlarning 3 mahal issiq ovqat bilan ta'minlanishi belgilangan. Ularda men birinchi atriyat boshlig'i sifatida mana bugun qatnashyapti seminarda. Birinchi atriyatga 2 ta haydovchi texnikasi biriktirilgan, ehtiyot qism zaxiralari yaratilgan, yoqilg'i moylash materiallarini 24 soat dalaga olib berish ishlari tashkillashtirilgan. Muammo bo'lmagandan keyin har bir traktorimiz 20 gektarimiz 25 gektarga sifatli shudgor qilishga imkoniyatimiz bor, hamma zaxiralarimiz yetarli. Viloyat hududidagi mavjud yer maydonlarida amalga oshirilayotgan kuzgi shudgorlash ishlari kelgusi yil ekinlaridan mo'l hosil ko'tarishga xizmat qiladi. Shuning uchun bu borada belgilangan vazifalarni muddatida amalga oshirish lozim.